Assalomu alaykum, xayrli kun hammaga charchamayapsizlar. Hozir motivatorlar ko'payib ketdi, bilasizlar, polni Instagram internet tarmog'ini motivator. Dildara Zakirova. Assalomu alaykum. Serialda Gulnorani motivator kim bilasizlar? Mana shu qizni. Ana, o'zi motivator. Faqat ekan podpishchiklari maslahat beradi, bo'ldi, qolgani. Yo'q. O'zi tuklikka tiqadi, o'zi olib chiqadi. Gulnorani muammolarga tiqib qo'yadi, lekin olib chiqmaydi, bilasizmi? Maslahat beradi, devori. Menman o'sha. Mayli, sog' bo'linglar, charchamanglar. Bugun spektakl bor. Ha, soat 2:00 14:00 da boshlanadi. 199 ta joy qoldi. Lekin bitta zrilimiz bor, u yerda xo'jayin. Bunaqa massajdan keyin albatta ssenariy zo'r chiqadi. Sizlar, biz nomus serialini yana syomka jarayoniga chiqdik. Assalomu alaykum. Joningizlar sog' bo'lsin, omon bo'linglar, mana Dilshodjon. Assalomu alaykum hammaga. Hammaga assalomu alaykum dedilar. Mana Izzatjon, Hosiljon, operatorlarimiz. Mana bu yerda Joningiz hozir yana yangi serialni syomka jarayonlarini o'ylayaptilar. Yomg'ir boshlandi. Landi yomg'ir boshlandi. Masalan, yaxshi ko'raman. Mana juda ham chiroyli, juda ham chiroyli. O'zbekistonni men sevaman. Aptegi lola yoqdi menga. Mana vodiylarni yayo kezganda bir ajib his bor edi menda. Chappa turib gullagan bog'im, o'par edim vatan tuprog'im. O'xshashi yo'q bu go'zal bo'ston, dostonlardan bitgan guliston, O'zbekiston deya atalib, uni sevib, el tilga o'qib.